Va nihoyat vatanimga qaytdim, O'zbekistonga. Onasini emsin. Birinchi очередь. 16 ta VPN. Удалить. Amina. Удалить. Yana nima bo'lib beradi? Госуслуга. Иди. Nima bu? WhatsApp. Пошел на. Вообще menga kerak emas bular. Vatanimga kayf qilib yuraman ularni ishlatmasam, to'g'rimi? Sardor! Ey, assalomu alaykum. Qachon kelding? Ha, bugun keldim. Ey, to'y qachon? Ey, bir to'y ko'raylik. Nasib, nasib. Manga qara, bacham, uyda remont qildik, moshincha oldik. Haraqani nima yetmayapti? Abi, bilmayman. Kelin yetmayapti, kelin. Qachon uylanasan? Hay, nasib. Assalomu alaykum, amaki. Yaxshimisan, jiyan? Ey, men senga подарка olib kelganman. Подарка ni qo'ying, qachon uylanasiz? O, qayerga ketyapsan? Ha, qaytib Rossiyaga ketyapman, endi to'yni pulini ishlab kelay. Ishlamasa bo'lmaydi.